Kurs manfaatli bo'lishi uchun diqqat bilan eshiting. Xudo xolasa, sizlar ham manfaatli bo'ladi. Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, kuzatib borayotganlar 4 сетка o'z bo'ladi, do'stlar. Xudo xolasa, sizlarga рабица сетка larni narx navolarni tushuntirib o'tamiz qo'limizdan kelgancha. Bu yerdan boshlasak, xudo xolasa, bu teshik 7 7 simi 1.8lik 1,5 metre 10 metr bo'ladi, do'stlar. Kanal nomidan keladi, ular uchun rulonni 140 ming so'mdan aytib berdik. Xo'p, simi 2lik 7 7 ni, do'stlar, kanalimiz nomidan kelganlara 160 ming so'mdan aytib beramiz, do'stlar. Shu o'rinda, do'stlar, shu kanalimiz nomidan shu qo'yib arzon, может, bizlarga foyda qilmas. Shuning uchun bu kanalimizni rag'batlantirib, like va obuna bosib qo'ysangizlar, sizlardan bag'oyat xursand bo'lamiz. 90% odam bizlarni без подписаться kuzatib boradi, do'stlar. Xo'p, bundan tashqari 4,5 4,5 teshikli рабица сетка larimiz 245 ming so'mdan sotilganlari 225 ming so'mdan, do'stlar, unutmanglar. Bu ham chegaralangan, bu bir hafta. Xo'p, bundan keyin, do'stlar, ina bularni teshikka maydalatgan 3 3larni 280 ming so'mdan, 320 ming so'mdan, 350 ming so'mdan aytdik, do'stlar. Keyin bu 2 metr 10 metrlik teshikka 7 ga 7 ni 230 ming so'mdan qo'ydik. Menimcha, bunday bahoni ichidan topolmaysiz. Bularni teshikka 5,5 5,5 2 metr 10 metrlikni 230 ming so'mdan. Любой dan solishtirib, keyin kelinglar, shu narsalar 2 metr 10 metrlik teshikka 5,5 5,5 mi simi ikkilikini 230 ming so'mdan beradigan yeri bo'lsa, bemalol. Agar lekin menimcha bera olmaydilar. Xo'p, bundan tashqari ibida рабица сетка larimiz, дорожный сетка larimiz bor. Дорожный сетка lar 15 15 3 metr 1 metr, bir danasi 3 kvadrat bo'ladi, do'stlar. За штук ini 20 ming so'mdan qo'ydik. Xo'p, do'stlar, ibida 30 xildan oshiq рулоновый сетка larimiz bor. O'sha 4 yil territoriyasida topolmay yurgan sim qanday сетка ni, xudo xohlasa, ishidan kelib topasizlar, pulimdan qochmasangizlar bo'ldi. Sizlar uchun biz заказ bilan chiqarib ko'pmiz bu narsalarni. Yashil сетка larimiz. Bu yerda грубый hisobda aytib o'tganimizda 10 ming so'mdan ta 60 ming so'mga deyin bor, do'stlar. Agar izol mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa, izol mahsulotlari 10 metrdan bo'ladi, do'stlar. 110 ming so'mligi bor, 75 ming so'mligi bor, 85 ming so'mligi bor, do'stlar. Bular ham boshqa yerlardan narx havolarni topolmaysiz, do'stlar. Soya сетка lar kerak bo'ladigan bo'lsa, ana yo'lni elini o'tdi. Har xil qalinlikdagi soya сетка larimiz mavjud, do'stlar. Endi 3D забор larga keladigan bo'lsak, kelavering. 3D забор lara 3D забор lari hamma videoda tushuntirib o'tamiz. Navga hammaga tushunarli bo'lishi uchun bo'ylari 1 metrligi, 1.20ligi, 1.50ligi, 1.60ligi, 1.80ligi, 2 metrligi bo'ladi. Enini standart 2,5 metrni tashkil etadi, do'stlar. За штук 75 ming so'mdan boshlab 400 mingga ham borishi mumkin, do'stlar. Xo'p, shu tasavvur etamiz, shu narsani 1.20, 2,5, xo'p, simi 3,5lik, yachinka 7 ga 20. Buni bir danasini kanalimiz nomidan kelganlar uchun 90 ming so'mdan aytib beramiz, do'stlar. 1.60 2,5lik, simi 3lik. Buni kanalimiz nomidan kelganlar rekord darajadagi скидка ni qo'yaman, 100 ming so'mdan aytib beraman, do'stlar. Lekin vaqtlar cheklangan. Shuning uchun diqqat bilan eshitinglar. Yana 5 likni aytib bering, buni pulida demanglar yana. Bu 3 lik sim 1.60 2,5lik. Bizda xudo xolasa 5 lik sim, 3,5lik sim, 3 lik sim, 4 lik sim hammasidan topiladi, do'stlar. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol kelib xarid etaverasiz, do'stlar. Заказ bilan tovuqxonalar ishlari davom etib turibdi. Xo'p, 1.5lik simni 3D забор ni aytib o'tay. Xudo xolasa 110 ming so'mdan 150 bo'yini aytib beramiz. 2,5, ya'ni 115 ming so'mdan 160ligini aytib beramiz, do'stlar. Bir hafta скидка ga qo'ydik. Telefon etasizlar, bron etasizlar yoki qo'limizda bo'lmasa, заказ etib vaqtinchalik kutib turasizlar, do'stlar. Shuning uchun kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Manfaatli video bo'lsa, sizlarga xudo xolasa bundan keyin ham manfaatliroq etishga harakat etamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha omonlikda 407 uzda bo'ldi, do'stlar.